Bugün sizler bilen boş bolalar hakkında gaplashmoqchiman. Chaqaloq bola o'zi 2 oylikgacha bo'lgan vaqtda tonusi sag'al fiziologik gipertonus bo'ladi. Tonusi past bola qurbaqa yotish deyiladi. Qurbaqa pozasini egallagan, ya'ni oyog'ini kerib ochib yotadi. Demak, har doim esingizda bo'lsin, 2 oygacha bo'lgan bolani tonusi balanroq bo'lish kerak. 9 oy mobaynida bolaga kislorod bormadi degani, bosh miya, orqa miya oziqlanmayapti degani. Nasliy kasalliklarimiz bor, nerv mushak kasalliklari. Onalarimiz bolalarni yaxshi ovqatlantirmasligi natijasida bo'lishi mumkin. Shunaqa belgilarni bolalaringizda ko'rdinglarmi? Darhol vrachga murojaat qilishingiz kerak, sababini aniqlashtirishimiz kerak. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Men bolalar nevrologi Mirsaidova Nigora Askarovnaman. Hozirgi paytda Toshkent Vrachlar malakasini oshirish instituti bolalar nevrologiyasi kafedrasida assistent bo'lib, hamda Zdorovye deti xususiy klinikasida bolalar nevrologi bo'lib faoliyat ko'rsatmoqdaman. Bugungi mavzuimiz sindrom Vialova ribyonka deydi ruschasiga, o'zbekchasiga bo'sh bola sindromi haqida gaplashmoqchiman sizlar bilan. Chunki hozir ota-onalar tomonidan bo'sh bola sindromi u nima, o'zi tonus degani nima, uni oqibatlari nima bo'ladi, nima oqibatlar olib keladi degan savollar bilan ko'p murojaatlar bo'lmoqda. Shu sababli men bugun sizlar bilan bo'sh bolalar haqida gaplashmoqchiman. Birinchi galda biz tonus nimaligini tushunib olishimiz kerak. Tonus deganda ko'pchilik har xil narsa tushunadi, bir xil mushaklar kuchini tushunadi. Unda asosan kuch emas, muskullarni bizni berayotgan stimullarimizga yoki mana harakatlarimizga javoban muskullarni taranglikligi, pastligi tushuniladi. Buni masalan ota-onalar o'zi ham tekshirib bilib, ko'rib nima deydi? Aniqlashi mumkin. Men bir nechta belgilarni aytmoqchiman. Mana masalan, ota-ona o'zini bolasida tonusi pastligini qanaqa aniqlashi mumkin. Misol uchun, go'dak bola, chaqaloq bola o'zi 2 oylikgacha bo'lgan vaqtda tonusi sag'al fiziologik gipertonus bo'ladi. Ya'ni qo'llari musht bo'ladi, tirsak bo'g'imidan bukilgan bo'ladi. Xuddi embrion qanaqa shaklda onani qornida yotgan bo'lsa, xuddi shunaqa pozani egallagan bo'ladi. Ya'ni oyoqlari ham sal bukilgan holatda bo'ladi yotqizganimizda. Qo'llarini ochmoqchi bo'lsak, barmoqlarini ochmoqchi bo'lsak, ozgina nima deydi? Qarshilik ko'rsatadi chaqaloq. Ya'ni o'sha muskullarni taranglikligi hisoblanadi bu. 2 oygacha bo'lgan davrda shu fiziologik gipertonus bo'lishi bu homilani ichida onani bachadonida bola buklanib o'sha bachadonga sig'adigan darajada bo'lib yotishi uchun mushaklar tonusi dastlab homila ichida gipertonus holatda bo'ladi, ya'ni tarang holatda bo'ladi va siqilib bukilib yotadi. Keyin bola tug'ilgandan keyin 2 oy mobaynida toki u bu hayotda shart-sharoitlarga moslashgungacha bo'lgan davrda keyin sekin-sekin bo'shashishni boshlaydi va mushaklar tonusi yana o'z holiga, ya'ni norma holiga kelishni boshlaydi. Demak, 2 oygacha bo'lgan bolada bizda gipotonus, ya'ni mushaklar bo'sh bo'lmasligi kerak ekan me'yorida. Demak, biz mushagini past bo'lgan bolani 2 oygacha bo'lgan davrda ham aniqlab olishimiz mumkin ekan. Buni qanaqa tekshirish iloji bor? Masalan, bolani chaqaloqni olib, onasi qo'ltig'idan ko'tarib, yerga qo'ymoqchi bo'ladi yoki stolga qo'ymoqchi bo'ladi. Vertikal holatga keltirib, stolga tovonlarini tegizadi. Tegizayotganda bola tovoni bilan stolga shunday turib, tarang bo'lib, apora deymiz, ya'ni tayanch holatga kelib turish kerak bo'ladi. Sezamiz shuni, ya'ni oyog'ini qattiq taranglashtirib turadi. Keyin oldi tomonga mundoq yurg'izganimizda, tanasini og'dirganimizda bola 1-2 qadam yurishni boshlaydi. Ya'ni 2 oygacha bo'lgan bolada shunaqa reflekslar hali bor bo'ladi va bo'sh bola yoki tonusi past bolada bu narsa yuzaga kelmaydi. Ya'ni oyoqlarini tiramaydi, yurg'izganimizda yurmaydi, qo'ltuqlar bilan mundoq ko'targanimizda nima deydi? Boshi yelkasiga mundoq qilib
kırıp ketadi de, как бы ushamaydi yelkalarini ham de. Qo'li chiqib ketayotganga o'xshagan bo'lib, bo'sh bo'lib bilinadi. Tonusi bor bola, ya'ni fiziologik gipertonuslik bo'ladi. Yelkalari mana shunaqa tikka bo'lib turadi, boshi ham ko'tarilib turadi. Keyin yana qanaqa bilishimiz mumkin? Masalan, bolani qorni bilan yotqizganimizda boshini u yoqqa, bu yoqqa burishi boshlaydi. Himoya refleksi deydi, ya'ni boshini pastga qilib yotqizganimizda nafas olish kerak bo'ladi, bola. Shuning uchun shunaqa nima deydi? İhtiyarsız reflekslerimiz var. Chaqaloqlarning refleksi, ya'ni nafas olish uchun bola sag'al boshini ko'tarib, yon tarafga, o'ngga yoki chapga burib oladi. Agarda bo'sh bola bo'ladigan bo'lsa, bo'yin muskullari bo'shligini hisobiga bu refleks ham yuzaga kelmaydi. Demak, u nafasi tiqilib qolishi mumkin. Shunaqa bolalarni aniqlab olishimiz mumkin. Demak, bo'yinda mushaklarini susligini, oyog'ini mushaklarini susligini aniqlab olishimiz mumkin. Keyin qo'llarini ochib yotadi, tonus past bo'ldi. Normada sahal musht qilib yotish kerak bo'ladi bola. Oyoqlarini ham sal bukibroq yotadi normada bola. Tonus past bo'ldi, qurbaqa yotish deyiladi. Qurbaqa pozasini egallagan, ya'ni oyog'ini kerib ochib yotadi 180 gradusga bemalol ochiladi. I diskomfort paydo bo'lmaydi ularda. Fiziologik normada bo'ladi, oyog'ini 180 gradusga ocha olmaymiz biz, chunki ularda og'riq paydo bo'ladi, diskomfort his qiladi ular, ularda ocha olmaymiz oyog'ini. Shunaqa narsalardan bilib olishimiz mumkin. Keyin qo'llarini va bo'ynini tonusi pastligini ham bilishimiz mumkin. Qanaqa? Uni masalan bolani chalqancha yotqiziladi va qo'lidan sekin tortamiz. O'tkazmoqchi bo'lganimizda qo'llarini sag'al bukib, o'ziga yordamlashadi turayotganda bola. I boshini ham tana bilan birgalikda sekin ko'tarib bilishi kerak bo'ladi. Bo'sh bo'ladi, unaqa bo'lmaydi. Qo'lini tortganimizda qornimda ko'tarilib ketadi, qo'llari cho'zilib ketadi. Keyin tortayotganimizda kuch bilan tortamiz, boshi ham orqaga bukilib ketadi, orqada qop ketadi, osilib. Shundan bilishimiz mumkin. Demak, bola diffuz hamma tomonlama, ya'ni qo'lida, bo'ynida, tanasida, oyog'ida mushaklar tonusi pastligini. Demak, har doim esingizda bo'lsin, 2 oygacha bo'lgan bolani tonusi balandroq bo'lishi kerak. Fiziologik gipertonus deyiladi. Bir xil onalar naborot kelishadi, qo'lini musht qilib olgan bolam tonusi balonmi deb kelishadi. Yo'q, biz tushuntiramiz. 2 oygacha bu fiziologik holat. 2 oydan keyin sekin-sekin ochishi boshlaydi. Siz bu narsadan qo'rqmanglar deymiz. Endi keyin so'rashadi ota-onalar, nimaga meni bolamda tonus past bo'lib qolgan? Hop, siz aytyapsiz, mana bolam bo'sh tuyasiz. Nimaga, qanaqa sabablarga ko'ra bolada tonus past bo'lib qolishi mumkin? Endi buni ham sabablari turli-tuman bo'lishi mumkin. Birinchi navbatda aytib o'tishim kerak. Tonusi past bo'ldi. Masalan, uje onamizning homiladorlik paytida, masalan, toksikoz bo'ladi, kimlardir anemiya bo'ladi, shunga ahamiyat berishmaydi. Anemiya degani, demak, kislorod kam boryapti bolaga degani. Toksikoz bo'ladi, yaxshi ovqatlanmaydi, qaytib quradi. U ham yaxshi oziqqa bormayapti degani bolaga. Demak, homiladorlik vaqtida homilani yaxshi kechmasligi, ya'ni onalar yaxshi parvarishlanmasligi natijasida ham bo'lishi mumkin. Demak, 9 oy mobaynida bolaga kislorod bormadi degani, bosh miya, orqa miya oziqlanmayapti degani. Demak, u ham sabablardan bittasi bo'lishi mumkin. Yana bitta sabablardan bittasi homila yaxshi o'tgani bilan tug'ruq yaxshi o'tmasligi mumkin. Tug'ruqda bosh miya travma oladimi, orqa miya travma oladimi? Shunaqa jarayonlar ham sabab bo'lib qolishi mumkin. Yoki bir xil anomaliyalarimiz bor. Orqa miya anomaliyalari, spina bifida yoki churralar deydi, orqa miya churralari, shunaqa narsalar ham sabab bo'lishi mumkin. Orqa miyada qon aylanishi buzilishi sabab bo'lishi mumkin. Ba'zi paytlarda ekstrenni ravishda, ya'ni shoshilinch ravishda kesarva bilan tug'ilgan bolalar ham shunaqa bo'sh bo'lib qolishi mumkin, chunki tug'ruq paytida ko'pincha bo'yindan
tortilganda shoshilinch ravishda tug'uruq bo'lganda shunaqa holatlar ham kelib chiqishi mumkin qon aylanish buzilishi natijasida. Yana qanaqa sabablar bo'lishi mumkin? Yana nasliy kasalliklarimiz bor, nerv mushak kasalliklari. Nerv mushak kasalliklarini ham ko'pchiligida bolalar bo'sh bo'ladi. Tug'ilgandan bo'sh bo'lishi mumkin yoki 1-2 oydan keyin bo'shashishi mumkin. Keyin modda almashinuv kasalliklarimiz bor, ular ham sabab bo'lishi mumkin. Yoki onalarimiz bolalarni yaxshi ovqatlantirmasligi natijasida bo'lishi mumkin. Xullas, sabablari ko'p. Uning uchun shu belgilarni bilganimizdan keyin shuning uchun bemor bolalarning onalari shunaqa belgilarni bolalaringizda ko'rdinglarmi? Darhol vrachga murojaat qilishingiz kerak, sababini aniqlashtirishimiz kerak. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman, bo'sh bolani emishi ham sust bo'ladi. Emayotganda charchab qolishlar bo'lishi mumkin, qalqib ketishlar bo'lishi mumkin. Shu narsalarga ham e'tibor beringlar. So'rish qiyin, charchab qoladi so'rayotganda deydi. Bunaqa narsalar yana ikkilamchi bolani kuchsizligiga, holsizligiga olib kelishi mumkin. Vaznini katta bo'lmasligi ham bolani yanada tonusini pasayishi, yanada kuchsiz, holsiz bo'lishiga olib keladi. Endi tonusi past bola xavflimi bu narsa? Qanaqa patologiya o'zi? Bola yuradimi, o'tiradimi o'z vaqtida deb savol berishadi. Tonus past bola nima deydi? Xavfli deb, xavfli, juda ham xavfli kasallik deb ayta olmayman, lekin har xil o'zini oqibatlari bor. Masalan, bir xil onalar keladi, aytadi, "Mani o'zim bilan mani bolam yoshi bir xil, lekin nimagadir uni bolasi 2 oyda boshini ko'tardi, 5-6 oyda uje yelkalarini ko'taryapti, 8 oyda o'tirdi, mani bolam hali ham shu yotgancha yotibdi, dumalashni ham bilmaydi. Nimaga mani bolam shunaqa?" dedi. Keyin u bolasini ko'rganimizdan keyin, "Tonusi past bolangiz, o'shani shunaqa, nimaga tonusi past, nimaga tonus bola shunaqa, tonus past bola shunaqa bo'ladimi?" degan savollar bo'ladi. Demak, ular mana boshini ko'tarishi, dumalashi, o'tirishi, yurishi kech bo'ladi bunaqa bolalar. Orqada qolishi boshlaydi. Ya'ni motor jihatdan orqada qolishi bo'ladi. Endi aqliy nutqiy jihatdan yaxshi bo'lishi mumkin, lekin motor jihatdan yoki harakat rivojlanishi sog' bolaga nisbatan orqada bo'ladi. Ya'ni o'tirish, turish, yurish hammasi kech qolib bo'ladi. Agar bolani tonus past bo'ldi degani, bo'g'imlar paylarini ham bo'shligi hisobiga gipermobilni sustav deymiz. Ya'ni bo'g'imlarni qaysi tomonga bursanglar, o'sha tomonga buklanib ketaveradi. Masalan, qo'llarini buklaydigan bo'lsanglar, bukilib ketadi. Oyoqlarini qarama-qarshi tomonga buklaydigan bo'lsanglar, bukilib ketadi. Qarshilik yo'q-da bo'g'imlarda. Gipermobilni sustav deydi ortopedlar. Ya'ni shpagat qilsanglar, oyoqlar bemalol ochilib ketaveradi. Oyog'ini boshigacha bemalol buklanib ketaveradi. Suyagi yo'q bolaga o'xshab qoladi-da. Keyin u bola yurgandan keyin, o'zini vaznini ko'tara olmagandan keyin har xil valgusni, varusni deformatsiyali, iksobrazni deformatsiyali yuzaga keladi. Umurtqa sohasida har xil skolioz, kifoz deymiz, ya'ni umurtqalarni iksobrazni qiyshayishlari har xil yuzaga keladi va keyin bu bola bilan doimiy ravishda ortoped maslahatida yurasizlar, ortoped davolanishida yurasizlar. Har xil gipslar buyurishadi, gimnastikalar buyurishadi. Xullas, ularni lecheniyalarini olib yurishingizga to'g'ri kelib qoladi. O'shaning uchun bunaqa bolalarga beahamiyat bo'lish kerak emas. Bunaqa bolalarni chaqaloqlik davrida uje aniqlab, yurguncha bo'lgan paytda tonuslarini normal holatga keltirib, vaqtida yurg'izib va har xil deformatsiyalarni oldini olishimiz kerak bo'ladi. Demak, lekin ba'zi bir nasliy kasalliklarimiz bor, ularni genetik maslahatiga albatta olib borishimiz kerak. Ularni ham konsultatsiyasini olishimiz kerak, keyingi farzandlarini tug'ilishini ular bilan maslahatlashib rejalashtirishimiz kerak.
Endi uy sharoitida shunaqa belgilarga qarab, misol uchun chaqaloq ilida, go'dak yoshdagi bola ilida tonus pastligini aniqladinglar deylik-a. Endi nima qilishingiz kerak? Avvalambor nevropatologga murojaat qilishingiz kerak. Nevropatolog bolani tonusi pastligini nima sababdanligini aniqlashtirish kerak. Demak, uning uchun nima qilinadi? Bosh miya, orqa miyani uzidisi tekshiruvni qilishimiz kerak bo'ladi. Keyin mushaklarini, nervlarini EMG, NMG tekshiruvdan o'tkazishimiz kerak bo'ladi va ba'zi bir laboratoriya analizlarimiz bor. O'sha analizlarni qilib turib, kerak bo'lsa genetik maslahatini ham qildirishimiz kerak bo'ladi. Keyin sababini aniqlaganimizdan keyin biz ota-onalarga nima qilish kerakligini, bu bola bilan nima bilan shug'ullanish kerak, nima muolajalar o'tkazish kerak, shuni tushuntiramiz. Ya'ni ba'zi bemorlarga dori-darmonlar beriladi, ba'zi bir bemorlar massaj, gimnastikalarga olib borish kerak bo'ladi. Elektrostimulyatsiya, magnitna stimulyatsiya hozir yo'lga qo'yilgan. Shunaqa davo choralarini ko'rishimiz kerak. Ba'zi bir bolalarga suzish, basseynlar yoqadi. Ba'zi bir bolalarga naоборот har xil sport turlariga olib borishimiz kerak bo'ladi. Albatta, u bola sal kattaroq bo'lgan paytda shunaqa sportlarga berishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bolani muskullarini qancha ishlatsak, shuncha yaxshi. Qancha pishitsak, shuncha bola o'zini yoshidagi bolalarga yetib oladi va har xil suyaklarda, bo'g'imlarda deformatsiyalarni oldini olgan bo'lamiz. Undan tashqari tonus past bolalarda yana nafaqat deformatsiyalar, lekin ana kuchsizlanishni ham bo'lishi mumkin. Tez charchash bo'lishi mumkin. Yurganimda, turganimda charchayman, hattoki o'tirganimda ham orqalarim charchab ketadi, mana buklanib o'tirishadi bolalarimiz. Shunaqa narsalarni oldini olish uchun fiziodavo, massajlarga doimiy ravishda borib turish kerak bo'ladi. Demak, motor rivojlanishda orqada qolish degani nima tushunamiz? Demak, harakat degani, motor degani harakat. Harakat darajasida bolalar boshqa sog'lom bolalarga nisbatan orqada qolishni boshlaydi. Bu nima degani? Masalan, 2 oylik bola nima qilish kerak? 2 oylik bola qorni bilan chalqancha, qorni bilan yotganda boshini sekin-sekin o'zi ko'tarishni boshlash kerak normada. Tonus past bola ko'tara olmaydi dedik-a. Keyin 3 oylik paytida bemalol o'zi ko'taradi. O'zi pastga tushirmaydi. 4 oylik bola dumalash kerak. 5 oylik bola o'yinchoqlarni mana qo'liga olib, bemalol u qo'lidan bu qo'liga olib manipulyatsiya qila oladi. Yoki bo'lmasa soskasini olib og'ziga sola oladi. 6 oydan 7 oydan boshlab o'tirish, emaylash boshlanish kerak. 8 oylikda g'oz-g'oz toy-toy turg'izaslik mana shunaqa paytda bo'ladi. 9 oylik, 10 oylik paytdan o'zi emaylash boshlanish kerak bo'ladi. I 1 yosh, 1 yarim yoshgacha bir xil adabiyotlarda yozadi. 1 yosh, 1 yarim yoshgacha bo'lgan davrda bola o'zi yurishni boshlashi kerak bo'ladi. Demak, sizlarda shu narsa kechib qolyaptimi? Demak, 1 yoshda bola emaylamayaptimi yoki 2 yoshda bola yurmayaptimi? Bu degani harakat jihatidan yoki motor rivojlanishda orqada qolyapti degani bo'ladi. Keyin bundan tashqari mayda motorika deymiz, ya'ni mayda ishlarni bajarish mayda motorika deyiladi. Mayda o'yinchoqlarni o'ynash, qo'li bilan mayda narsalarni ola olishi, bir xil bola ola olmaydi shu narsani. Mayda motorikasi rivojlanmagan, ya'ni mayda mushaklar ishlamayotgan, barmoqlarini yaxshi ishlata olmayotgan bolalarda fikrlash qobiliyati va nutq rivojlanishi ham sal orqada qolishi mumkin. Bu degani bola 1 yoshar bo'lgan paytda 10 ta so'zni bilish kerak taxminan. Lekin bunaqa bola 2 yoshda ham so'zlar yetmasligi mumkin. Fikrlashi ham biroz sust bo'lishi mumkin. Lekin bu 100% holatlarda emas. Bir xil holatlarda nutq aqliy rivojlanish normada kechirishi mumkin, lekin harakat jihatdan bola orqada qolishi mumkin. Bola tonusi past, lekin vaqtida yurgan bolalarimiz ham bor. Masalan, 1 yoshda yurgan bolalarimiz ham bor. Lekin ularni muskullarini ushaganimizda mushaklari xamirga o'xshagan, juda ham bo'sh bo'ladi. Boshqa bolalarni mushagini ushab, o'zingizning bolalarni mushagini ushab ko'ring. Normada muskullari baquvvat, qattiqqina bo'lish kerak. Yumshoq bo'lish kerak emas. Yumshoq bo'ldi degani, payla ham bo'sh degani, bo'g'imlar har xil tomonga buralib ketadi deb aytdik-a boya. Demak, bola yurgandan keyin, masalan, u
Domboqini bola bo'ladigan bo'lsa, oyoqlarini, paylari, bo'g'imlari boyiga vaznini ko'tara olmaydi-da. Qiyshayishli boshlanadi. Deformatsiya deymiz. Deformatsiya bu meditsina tilida o'zbekcha qilib aytganda oyoqlarning ichkariga qarab qiyshayishi. Valgusnaya, varusnaya stopa deydi. U degani mana shu bo'g'imlarini qiyshayib, oyog'ini noto'g'ri bosishi. Ko'pchilik plaskostopiya deydi. Shunaqa narsalar ham shu bo'sh bolalardan kelib chiqadi. Yoki bo'lmasa oyog'ini tashqariga bosadi, yoki bo'lmasa oyog'ini ichkariga bosib yuradi. Keyin ota-onalar keladi, bolam yurishni boshladi, lekin juda ham xunuq yuribdi. Qanaqa yuribdi? Ichiga tashab yuribdi, yoki mamnaqa Charlie Chaplinga o'xshab tashqariga tashab yuribdi deydi. Yoki bo'lmasa yana nima bo'lishi mumkin? Oyog'ini X ga o'xshab qiyshayib ketishi, tizza bo'g'imida X-obrazni bo'lib qiyshayishi yuzaga keladi. Yurganda tizzalar bir-biriga tegib, keyin ko'p yiqilishlar boshlanadi. Keyin shikoyat bilan kelishadi, ya'ni bolam ko'p yiqilyapti. Oyog'ini qarasanglar, oyog'i X ga o'xshab qiyshayib ketgan bo'ladi. Yurayotganda bir-birini oyog'iga tizzasi tegani hisobiga o'zini o'zi qoqiltirib yiqilib tushayotgan bo'ladi. Shunaqa bolalarimiz ham bor. Yoki bo'lmasa maktabga chiqdi deylu. Maktabga chiqqandan keyin yana ular ortopedda yurishadi. Ortopedlar nima qiladi? Umurtqani qaraydi. Umurtqasi qiyshaygan bo'ladi maktabga chiqqan bola. Nimaga? Chunki partada o'tirib yozgani 45 minut o'tirganda bolani orqa muskullari bo'sh, tonusi pastligini hisobiga ular tekis o'tira olmaydi. Ular yo manaqa qiyshayadi, yo manaqa qiyshayadi. 45 minut bitta darsda shunaqa qiyshayib o'tiradi. 5 minut tanaffus qiladi, yana 45 minut qiyshayib o'tiradi. Qiyshayib o'tirish natijasida umurtqa pog'onasi S-obrazni qiyshayishi mumkin. Yoki bukchayib, bukur deymiz, bukur bo'lib qoladi. Keyin yechintirganda ko'rib qolishadi. Bolam umurtqasi qiyshayib ketibdi. Yo oldiga qiyshayib ketibdi, yoki yoniga qiyshayib ketibdi deyishadi. O'shalar ham hammasi muskullarni tonusi pastligidan, kuchi pastligidan bola tez charchab qolishi natijasida yuzaga keladi. Bu gipotonus, ya'ni bo'sh bola bo'lib katta bo'lgan bolalarni keyinchalik oqibatlari, salbiy oqibatlari. Demak, bunaqa bolalarni ota-onasi shifokormi shifokor yurib charchaydi. Shunaqa bo'lmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Shunaqa bo'lmasligi uchun homilador ayolni homilador bo'lganini bilishimiz bilan homilador ayolni parvarishlashimiz kerak. Boya sabablardan bittasi aytdik, homila ichida o'zi bolada kislorod yetishmovchiligi yoki oziqa yetishmovchiligi hisobidan ham bo'ladi bu narsa deb aytdik. Shuning uchun homilador ayolga yaxshi parvarish kerak, yaxshi ovqatlanish kerak. Vaqtida uxlab, vaqtida dam olishi kerak bo'ladi. Obligatsiyani albatta ularni gemoglobinini tekshirib qo'yinglar. Gemoglobin 110 dan past bo'lmasligi kerak. 60-70 gemoglobin bilan yuradigan ayollarimiz bor. Lekin keyinchalik bolani qanaqa tug'ilishi yoki uni sog'lig'idan sog'lig'iga ahamiyat berishimiz kerak. Bu profilaktika deydi. Ya'ni bunaqa bo'lmasdan oldini olish. O'zingizga yaxshi qarasanglar yoki erkaklar ayoliga yaxshi qarasa, demak, bolasiga keyinchalik shunaqa asoratli bo'lmasligi uchun yaxshi qarayotgan hisoblanadi. Keyingi narsa tug'ruq. Tug'ruqqa ham endi vrachlarimiz qo'ldan kelgancha yaxshi bo'lishini xohlashadi. Bola ham, ona ham sog'lom bo'lishini xohlashadi. Lekin ba'zi paytlarda juda yetkizib, maromiga yetkizib, tug'ruqxonaga olib borishadi. Ayollarni shuning uchun nima deydi, mana chet ellarda kinolarda ham ko'rsanglar bo'ladi. Tug'ruqqa tayyorlashadi homilador ayollarni. Qanaqa nafas olishi, qanaqa tug'ishi, fizkulturalar bor o'ziga yarasha, shunaqa narsalarni qilishadi. Lekin bizning ayollarda bu narsa yo'q. Hop, pishirib borishadi, borib shartta tug'ishi uchun. Lekin bu noto'g'ri narsa. Ana shunaqa paytlarda ko'pincha bir xil ayollarimiz, ayniqsa viloyatlarda yo'llarda ham tug'ib qo'yishadi. Oxliroq yotqizishmaydi tug'ruqxonalarga. Dard kelishi bilan borishmaydi. Ozgina yana yurib turib pishirib olib boraman, shartta boraman, shartta tug'aman deyishadi. Shu narsa ham juda ham noto'g'ri. Demak, boya aytib o'tganimdek, kesarva bilan tug'ilgan bolalarda ham shunaqa narsa bo'lib qolishi mumkin.
kesirvaga ham vrachlar sekin-sekin tayyorlab, bu homilador ayolni tayyorlab, keyin qilgan kesirva bilan ekstreni shoshilinch ravishda qilingan kesirvani farqi bor. Shuning uchun tug'ruqqa ham tayyorlanib borish kerak. Uni yangi masalan kelinchakni birinchi farzandi bo'lsa, tug'ruq qanaqa kechish jarayonlari bilan sal onalarimizmi, qaynonalarimizmi ozgina tushuntirish ishlarini olib borishlari kerak bo'ladi. Yana bittasi bola tug'ilgandan keyin darhol shu patologiyani aniqlash kerak. Bola masalan boya aytdim, so'rish sust bo'lishi mumkin, ovqatlanish sust bo'lishi mumkin dedim. Sust bo'ldimi, uni ham darhol vrachga olib boringlar, vaznini tashlab yubormasin. Vaznini yaxshi yig'ish kerak bola, muskullari baquvvatlashish uchun oziqa kerak bo'ladi. Shuning uchun bolani yaxshi ovqatlantirib bilishimiz kerak bo'ladi. Demak, xulosa qilib aytamanki, bu patologiyaga ham beahamiyat bo'lmanglar. Darrov aniqladinglarmi, vrachga boringlar. Vrachga borgandan keyin aytgan hamma obследование deymiz, tekshiruvlardan o'tib sababini aniqlaylar. Keyingi bolalarda shunaqa bo'lmasligini oldini olishingiz kerak birinchi o'chirda. Navbatda, ikkinchi navbatda shu bolani ertaga ortopedlarga yoki boshqa mutaxassislarga borib, sarson bo'lib yurmasligingiz uchun chaqaloqlik davridan davolash choralarini ko'rishga kirishinglar. Bu mavzuni, ya'ni bo'sh bola sindromi mavzusini tanlashimizga sizlardan kelgan savollar sabab bo'ldi. Agar sizlarni yana qanaqa savollar qiziqtiradigan bo'lsa, kommentariyalarga yozib qoldiringlar. O'ylaymanki, savol bergan onalarimizga bu mavzuimiz qiziqarli bo'ldi, o'ylayman. Savolingizni kommentariyalarda qoldiring. Balkim ko'rsatuvimizning keyingi sonlari sizning savolingizning javobiga bag'ishlangan bo'ladi. Xayr, salomat bo'ling. Bolangizga e'tiborli bo'ling.